Assalomu alaykum hurmatli aziz talabalar. Mikrobiologiya fanimizdan zamburug'larning morfologiyasi va tuzilishi mavzusida sizlar bilan qisqacha tanishib boramiz. Mavzular davomida qisqacha rejalarimiz reja asosida sizlar bilan dars o'tib boramiz. Ya'ni birinchisi mikologiya nima? Ikkinchisi mikologiya fanining rivojlanish tarixi, uchinchisi zamburug'lar va zamburug'sumon organizmlarining sistematikasi, to'rtinchisi zamburug'larning tuzilishi belgilari. 5-si zamburug'larning atrof muhit sharoitlariga munosabatlari, 5-6-si zamburug'larning ko'payishi, 7-si fitopatogen zamburug'larning tarqalish usullari va oxirgisi zamburug'larning parazitlik ixtisoslashtiruvi degan rejalar asosida gaplashamiz. Birinchisi, mikologiya nima? Ya'ni grekcha so'z bo'lib mikos zamburug', logos ya'ni ilm, zamburug'lar haqidagi fan bo'lib, zamburug'larni o'rganuvchi fan hisoblanadi. Mikologiya fitopatologiya fanining asosi hisoblanib, ya'ni buning bir qancha vazifalari bor. Ya'ni ular vazifalari zamburug'larni va zamburug'sumon organizmlarning tuzilishi, oziqlanishi, ularning atrof muhitda tarqalishi va jinsiy va nojinsiy ko'payish usullarini, yadro va boshqa asoslangan holda qishloq xo'jaligida, ya'ni ekinlarda kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'larning tur tarkibini aniqlashdan iborat bo'ladi. Ya'ni ularning asosiy vazifalari. Keyingisi maqsad, ya'ni maqsad nima? Fitopatogen mikrometsit zamburug'larning tabiatda hamda inson ehtiyojiga ahamiyati, ya'ni biologik tuzilishi, zamonaviy sistematikasi, nomenklaturasi asosiy, taksonomik guruhlarning xarakterli belgilari, morfologiyasi, biologiyasi haqidagi fanlarni o'rganuvchi o'rganishdan iborat. Keyingisi barcha maxsus fanlar kabi mikologiya fani ham bir qancha fanlar bilan chambarchas bog'liq. Ya'ni bulardan shu jumladan mikrobiologiya, virusologiya, genetika fanlari bilan chambarchas bog'liq va ularni asosida, ya'ni mikologiya fani mikrobiologiya fanlariga tayanadi. Endi mikrobiologiya biz aytamizki, nafaqat qishloq xo'jaligida, balki mikologiya fani meditsinada ham katta rol ahamiyatga ega. Ya'ni insonlarda kasallik qo'zg'atuvchi zamburug'larning tur tarkibini aniqlash bo'yicha mikologiya ham eng katta meditsina mikologiyasi ham bularni qamrab olar ekan. Ana endi hozirgi kunda 1991-yil David Hawksworthning ma'lumotlariga qaraganda tabiatda tarqalgan mikroorganizmlar 1.5 milliondan ortiq turi bor deb taxmin qilingan. Hozirgi kunga kelib, ya'ni 70 mingtasi, ya'ni 5% zamburug'larning 5% o'rganilgan ekan. Shunda aytadiki, tirik organizmlarni sistematika, ya'ni tabiatda tarqalishini o'rgangan vaqtida bulardan o'sha hasharotlar, bakteriyalar, arexiyalar, zamburug'larni turgan vaqtda birinchi eng katta bular insektisidlar, ya'ni hasharotlar olamida juda keng katta ekan. Ikkinchisi undan keyingisi fungi, zamburug'lar ikkinchi o'rinda turar ekan. Ya'ni ularni 1.5 milliondan ortiq turi bor deb aytilgan. Mana endi mikologiya fanining rivojlanishi va tarixi. Mikologiya fani qadim zamonlardan dehqonlarimiz o'simliklarda kasallik qo'zg'atuvchi mikroorganizmlarni nima kasalliklardan zarar ko'p ko'rilgan, ya'ni shulardan unchudirin kasalliklari deymizmi, fuzaryoz kasalliklari deymizmi yoki zang kasalliklari deymizmi, bu kasalliklar bilan dehqonlar ko'p kurash choralarini izlab kelingan yoki ularni kasallik qo'zg'atuvchilarini o'rganishga harakat qilingan. Ana endi zamburug'larni muntazam ravishda o'rganish o'sha 17 asrdan va Van Leeuwenhoek mikroskop kashf etilishi bilan boshlandi. Undan tashqari o'sha shu asrning o'rtalarida Robert Cook, Marcello Malpighining birinchi bo'lib o'sha atirgulda zang kasalligining qo'zg'atuvchilari aniqlangandan keyin, ya'ni mikroskopda ko'ringandan keyin bu fanga yanada ko'proq e'tibor berilib, ya'ni o'rganila boshlandi. Lekin zamburug'larni olimlar to'liq o'rgana olmadi, sababi ularni organizmlar, ya'ni o'simliklar dunyosi, hayvonlar dunyosiga bo'lganda zamburug'larni to'g'ridan-to'g'ri o'simliklar dunyosiga bo'ldi. Sababi o'simliklar dunyosiga ham o'xshash jihatlari bor edi. Ya'ni misol uchun bittasi apex, ya'ni usul nuqtasi cheklanmagan tarzda. Ikkinchisi vegetatsiya davrida harakatsiz bo'lishi bilan bular
farq qilardi, ya'ni o'simliklar bilan o'xshash jihati bor edi. Undan tashqari hayvonlarga ham o'xshash jihatlari bor edi. Ya'ni bitta misol qilib aytamiz. O'zida oziqa modda sifatida glikogen ajralib chiqishi yoki azot yutuvchi azot moddalarini almashinuvida machivinaning hosil bo'lishida, ya'ni sintezlanishiga nisbatan o'sha jihatlari bor edi. Lekin olimlar keyinchalik ilmiy ishlarida mikroorganizmlarni morfologiyasini, ya'ni именно o'sha zamburug'larning morfologiyasini o'rgangan vaqtida yana aniq bo'ldiki, o'simliklardan ham hayvonlardan ham ajraladigan xususiyatlari bor ekan. Ya'ni bularga o'sha mitsiliyni, ya'ni mitsiliy shakli o'zgarishining mitsiliy gifalardan tashkil topganligi yoki ularning gitrofot oziqlanishi, oziqlanish jihatidan bular hayvonlardan ham, mikroorganizmlardan ham, o'simliklardan ham, hayvonlardan ham farq qilardi. Keyingisi mitologiya, mikologiya fanining sifatida 19-asr o'rtalarida jadal rivojlanib boshladi. Ya'ni ularda o'sha Charles Darwinning 1809-yil, 1822-yil evolyutsion nazariyasi yoki hujayra nazariyasi deymiz. Ya'ni undan tashqari mikroskopni takomillashtirib 160-200 marta kattalashtirib ko'rsatilib boshlangandan keyin mikroorganizmlarni, zamburug'larni qo'zg'atuvchilari mikroskopda ko'rilgandan keyin bular rivojlanib boshlandi. Undan tashqari Louis Pasteur 1822-yilda, 1895-yillarda Robert Koch nemis mikologi, Anton Debarry'ning ishlarida bu juda ham muhim bo'ldi. Undan tashqari 1831-yil, 1888-yilda Anton Debarry'ning mikroorganizmlarni filogenit daraxt shaklida o'rgangan vaqtida bularni 3 dunyoga bo'ldi. Ya'ni bakteriyalar, arixiyalar va eukaryotlar. Eukaryotlar haqiqiy organizmlar, ya'ni fungi, zamburug'lar olamiga bo'lib o'rgandi. Ana endi zamburug'lar ham tirik organizmlar singari hayotchanligini saqlab qoladi va ular ko'payadi, rivojlanadi. Qulay muhit bo'lgan joyda, tabiatda namlik, yorug'lik bo'lgan joyda hamma joyda uchrashi aniqlangan ekan. Shundalardan o'sha boy aytib o'tib ketdim. David Hawksworthning o'sha 91-yil ma'lumotlariga qaraganda 1.5 milliondan ortiq turi bor ekan. Ana endi undan tashqari zamburug'lar ham tirik organizmlarga, o'simliklarda kasallik qo'zg'atuvchi xususiyatlarga ega bo'lgan. Xususiyatga ega bo'lgan mikroorganizmlar. Keyingisi zamburug'larning sistematikasi. Zamburug'lar sistematikasi ham o'sha zamburug'lar va zamburug'sumon organizmlar dunyosi vakillari sistematikasida shunday o'rganiladi. Filum, sinf, tartib, oila, turkum va turlarga bo'linadi. Undan tashqari organizmlarning morfologiyasi, biologiyasi, fiziologik, biokimyoviy, genetik, sitologik va xususiyatlariga asoslangan holda ularni sistematikasi ajratib olinadi. Hozirgi paytda sistematikada alohida organizmlarni guruhlarda, ya'ni DNKsining tuzilishi juda katta muhim ahamiyatga ega. Sistematikasini, ya'ni turlarni, tur tarkibini aniqlashimizda ularni DNKlarini ajratib olib ham ko'rishimiz mumkin ekan, ya'ni turlarni aniqlashimizda. Bu ham katta ahamiyatga ega. Hozirgi bularni aniqlash uchun o'zimizda laboratoriyalarda o'sha DNKni aniqlaydigan apparatlarimiz bo'lish kerak, zamonaviy apparatlarimiz. Ana endi sistematikasida eski sistematikada zamburug'larning tipiga o'sha kiritilganda zamburug' va zamburug'sumon organizmlar deb nomlanib ketilgan. Hozirgi yangi zamonaviy nomlanishida, ya'ni dunyolarga bo'linganda bular haqiqiy zamburug'lar, ya'ni mikota deyiladi, mikota dunyosi. Ikkinchisi xromista yoki straminapella deydi, xromista dunyosi. Uchinchisi sodda hayvonlar yoki protistlar deb atalamiz bularni. İşte dünyaya bo'lib o'rganamiz. Ana endi proteaza, xromista, fungi. Ana bizga fungi, ya'ni zamburug'lar morfologiyasini o'rganishimizda heterodimikota, zigomikota, askomikota, anamorf zamburug'lar yoki bazidiomikotalarga bo'lib o'rganadiganmiz, ya'ni zamburug'lar sistematikasidan. Ana endi zamburug'lar asosiy o'sha xarakterli belgilariga qarab ajratamiz. Ya'ni haqiqiy zamburug'lar fungi mikota deymiz. Fungi mikotani heterodimikota, zigomikota yoki askomikota, bazidiomikota zamburug'larning xarakterli belgilariga qarab ular sistematikasida ajratishimiz mumkin. Rutumiz uchun bitta heterodimetsitlar, heterodimikotada orqa tomonida joylashgan bitta xifchin zoospora yoki mitsili dumaloq uzunchoq shaklda ularni o'sha septalari yo'q bo'lgan zamburug'lar bo'ladigan bo'lsa, buni heterodimikota deb nomlab ketar ekanmiz.
Hani indi zamburglarını hazırı kunda aytdik ki dünya, film, sınıf, tartıp, oyla, oyla, türküm, tür deymiz. Bularını zamanavi yani taksonomik latınca nomlarını ya mosa çıkamız. Yani mikota, aske mikotas, ilküz mikotaslar ve ki permafare tritikum deyip nomlar ki turarganız zamburglarını latınca nomlanışlar. Yani indi zamburlar dedik ki eukaryotlar. Yani eu degen bu hakiki. Yani yadroga ega bo'lgan organizmlar. Bizda tirik organizmlarni prokaryot eukaryotlarga bo'lib urganlik. Yani zamburlardan shundan iborat ekanki, bular eukaryot organizmlar ekan. Yani ular qanday ko'payadi? Spora yordamida ko'payadigan, xlorofilga ega bo'lmagan, oziqlanish tipi bo'yicha gitrotroflar bo'lib, oziqa moddalarini faqat substratda namlik ta'sirida hujayraga singib o'tadi va ular shu tariqa oziqlanadi. Zamburug'larning hujayralari qobilda hayvonot dunyosiga xos bo'lgan xitin moddasi bilan o'ralgan. Boya tipida aytib ketdim, ya'ni hayvonlarga o'xshash jihatlari bu xitinlari bilan farq qiladi. Va hokazo bularni o'sha zamburug'lar o'simliklar hali hayvonlar ham emas, ya'ni zamburug'larning rivojlanish usi yoki hayvonlar bilan bog'liq bo'lmagan holda kengligi ham aniqlandi, ya'ni o'xshash o'xshamaslik jihatlari ham. Ingisi zamburug'larning vegetativ tanasi mitsiliy deb ataladi. Mitsiliy o'zi nima? Mitsiliy zararlangan o'simliklarning yoki zararlangan o'simliklarda, barglarda, poyalarda yoki substratlarda ma'lum bir oziqani o'ziga singdiradigan bir a'zo, ya'ni gautsari deydi uni. Gautsari hosil qiladigan a'zo. Mitsiliy shakli o'zgargan mitsiliylar deydilar. Uni straminapella, stramina platitsa yoki stramina septalangan yoki septalanmagan hujayralarga bo'lib o'rganamiz. Undan tashqari gifalarda kundalang joylashgan to'siqlar, ya'ni septalar deydi, uni mavjud bo'lishi yoki u holda mitsiliy ko'p shoxlanmagan yoki hujayradan iborat bo'lmagan mitsiliylarga bo'linadi. Ularni mana keyingi slaydlarimizda ko'rib ketamiz. Ana endi zamburug'larning morfologiyasi deya mitsiliy gifalarning sporalarining hosil bo'lishi yoki mitsiliylarning koloniya bo'lib hosil bo'lishi bu oziqa muhitda o'sib turgan zamburug'larning koloniyasi. Ya'ni bularni biz mitsiliy deymiz. Aytib ketdikki, mitsiliylarning o'zi ham egzogen mitsiliylar, endogen mitsiliylar. Ya'ni o'simliklar bargida yoki substratlarda usti qismida o'sgan mitsiliylar egzogen mitsiliylar deyiladi. Yoki ichki qismida o'sgan, ya'ni substratning ichki qismida o'sgan mitsiliylar endogen mitsiliylar deyiladi. Ular mitsiliylar tarqalib spora hosil qiladi. Ana endi spora nima? Spora o'zi kitogen degan modda bo'lib, ular atrofida substratga tushadi. Substratga tushgandan keyin o'zi substratda namlikni shib oladi. Ular yorilib, sekin-sekin sporalar nima qiladi? Shoxlana boshlaydi. Shoxlana boshlagandan keyin sekin-sekin bular kattari-kattari mitsiliy, ya'ni ular gifalarga aylanadi. Ya'ni gifalar nima? Gifa shakli o'zi ya'ni mitsiliy meva tanachasi. Gifaning o'zi ham ikkita mana bug'umlarga bo'lingan, bug'umlarga bo'linmagan. Bular yadrodan tashkil topgan, ya'ni mana bug'umlari septa deb aytiladi. Bu ham tepadan aytib ketdik, septalangan yoki septalanmagan mitsiliy deyiladi. Ana endi tuban zamburug'larlar, o'sha fumikatsidlar septalanmagan bir hujayrali zamburug'larning ko'rinishi va belgilari bular. O'sha orqali bular zamburug'larning tur tarkibini o'rganishimiz mumkin ekan. Keyingisi yuksak zamburug'larning septalangan ko'p hujayrali. Bu septalanganda sterilkalar bilan berilgan, o'shalarni ko'rishimiz mumkin. Ana endi mitsiliy o'zi nima? Mitsiliyni odatda eni 1 yoki 10 mikrometrdan tashkil topgan, ba'zilarda o'sha 20 mikrometr yoki kengroq bo'lgan shoxlangan uzun iplarga gifalardan tashkil topganini ko'rishimiz mumkin. Ba'zi o'sha tuzilishi oddiy bo'lgan soxta va tuban haqiqiy zamburug'larning vegetativ tanasi qobiqsiz sitoplazmadan iborat bo'lar ekan. Ana endi hujayralarning jarayonida o'sha septalar gifa devorlaridan o'rtasidan yorib, ular boya aytib ketdim, yorilgandan keyin oziqa muhitiga tushgandan keyin bular yorilib kengayib ketaveradi. Undan tashqari zamburug'larning tashqi muhit omillariga ta'siri, ya'ni tashqi muhit omillari deganda mikroorganizmlarni yorug'lik, namlik, issiqlik yetarli bo'lganda mikroorganizmlar o'ziga qulay sharoit bo'lganda ko'payib ketaveradi. Ya'ni ko'payib deganda o'sha spora hosil qilaveradi.
Yani bunlarda kendi tasarı var, namlik. Yani keserli kozgatucu mikroorganizmların, yani zamburuların her bir tasarıya namlik, yorgulik kerek iken. Bazı zamburularga unchudring dedi, o'simliklarimiz unchudring kasalliklariga bularga juda ham katta yorug'lik talab qilinmaydi. Qolgan mikroorganizmlarga sporo holat hosil qilish organlariga yorug'lik kerak bo'lar ekan. Undan tashqari, haroratning ta'siri deymiz. Sasi haroratning ta'sirida biz mikroorganizmlar tashqi muhit omillariga chidab ularni bo'lib o'rganamiz. Ya'ni psixrofillar, mezofillar, termofillar, mikroorganizmlar deyin. Şu cümleden zamburuğlarda hem mezofillar, psixrofillar deyin gruplarda bulunur. Yani bunlar zamburuğu için müttadil iklim 15 gradistan 20 gradis geçe bugün de cadal rojlarına başlaydı. Ve onlar da mikroorganizmlar sinyarı hem zamburuğlara kolem hut şarayı yaratılıyor. Haroratda 0 gradusdan, ya'ni 40 gradusda hayotchanligini ba'zilari to'xtatadigan mikroorganizmlar bor. Ya'ni undan tashqari 0 gradusda ham hayot kechiradigan mikroorganizmlar, ya'ni bularga Fusarium milani, Fusarium nevi degan zamburug'lar bor. Qishda 0 gradusda ham qorin tagida bug'doylarning maysalarida zarar keltiradigan zamburug'larimiz ham bor bular. Qishda chidamli 0 gradusga chidamli bo'lgan zamburug'lar deyiladi. Undan tashqari pH muhiti deymiz. Ya'ni mikroorganizmlar singa mikroorganizmlarda shunday narsa bor. pH, ya'ni kislotali, neytral, ishqoriy muhitlar deymiz. Ya'ni shu muhitlarda zamburug'lar uchun 4dan 9 bo'lgan pH metri ko'rsatkichi 4dan 9 bo'lganda bular muttadil, ya'ni jadal ravishda rivojlanadi. Bu haroratga ta'siri va ularni boya tepada o'tib ketdim, bular koloniyalar. Ma'lum bir turga ega bo'lgan zamburug'lar bitta koloniya hosil qiladi. Ya'ni zamburug'lar o'sishi, ya'ni substratlarda, oziqa muhitlarida, chapika oziqa muhitlarida yoki amilanska oziqa muhitlarida yoki kartofilni oziqa muhitlarida mikroorganizmlarni o'sishi, ya'ni koloniyalarni hosil qilishi. Bu mikroorganizmlarni o'sha mitsilin ko'rinishida berilgan. Koloniyalarning morfologiyasi. Ana endi mitsililar, shakli o'zgargan mitsililar yoki shakli o'zgarmagan mitsililar deyiladi. Ya'ni ularni yostiqcha deymiz yoki kamigiya deymiz. Shu holatda mitsililarning shakli va ko'rinib o'tilgan. Ana endi mitsililarning shakli o'zgargan, shakli o'zgarganda ham yostiqchalar yoki rizomorflar deymiz yoki klistratsidlar deymiz, xlamida sporalar deymiz. Bu shu shaklda davom etadi va siklni ko'rishimiz mumkin ekan. Xlamida sporalarning belgilari. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi o'tadigan darsimiz shu edi, hurmatli talabalar. Sizlardan modli tidao o'z platformasiga tashrif buyurishingizni so'raymiz va ularga sizlarga kerak bo'ladigan ma'lumotlarni joylashtirganmiz.